Assalomu alaykum. Mana bu minoksilan 10, 15, undan tashqari Germanski Minomax kompaniyasining 15%lik, undan tashqari 16%lik minoksilarimiz bor. Zakaz berish uchun nomerlar hoziroq buyurtma beramiz. Yetkazib berish bepul. Bizning ofis magazinlarimizga metro Avtozavodskiy 3-vokzaldan chiqishingiz bilan chap tarafga to'g'ridagi Abunoy Center'ga kirishingiz mumkin. Abunoy Center ichiga kirishingiz bilan o'ng tarafda Abu Sahi deb yozib qo'yilgan, shuni ichiga kirasizlar. Assalomu alaykum. Putin 76 samolyoti Amerikaning Patriot raketasi bilan urib tushirilgan. Ukrainalik asirlarni olib ketayotgan 76 samolyoti AQShning Patriot Zenit raketa majmuasi yordamida urib tushirilgan. Bu haqda Rossiya prezidenti Vladimir Putin ma'lum qildi. Ekspertiza natijalariga ko'ra samolyot Amerikaning Patriot tizimi tomonidan urib tushirilgan deydi Putin. Uning qo'shimcha qilishicha Rossiya sodir bo'lgan voqea yuzasidan xalqaro tergov o'tkazilishini talab qiladi. Rossiya yetakchisi shuningdek Kiyev 76 samolyotini adashib urib tushirganini tan oldi, biroq bu jinoyatni oqlamasligini ham bildirgan. Ukraina qurolli kuchlari samolyoti bilan birga o'zining 65 nafar harbiy xizmatchisini ham yo'qotdi degan u. Bundan tashqari Putin yuz bergan voqealarga qaramay asirlar almashuvini davom etishini ma'lum qilgan. Eslatib o'tamiz, Rossiyaning 76 harbiy transport samolyoti 24 yanvar kuni ertalab Belgrad viloyati halokatga uchragan. Rossiya Mudofa vazirligining da'vo qilishicha, bortda Belgrad almashish uchun olib ketayotgan 65 nafar ukrainlik harbiy asir, shuningdek 6 ekipaj a'zosi va 3 nafar hamroh bo'lgan. Ularning barchasi Rossiya rasmiylariga ko'ra vafot etgan.